Soat ham bo'libdi. Qani ko'chaga chiqamiz. I aytgancha video qilibdi. Salom do'stlar, sizlar bilan men Mastercraft. Videoga like va komment yozib qoldiring. Qani ketdik. Eshikni ochamiz. Men bu qishloqda mer bo'ldim. Salom qishloqi. Qoch, men o'tiraman. Qoch, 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 qoch. Ya o'ldirib qo'ydim. Hech kim ko'rmadi? Yo'q, e'tibor berma. Maylim, yangi ko'chib keladi. Hay. Ha, nimani qayasan? Salom qishloqi. Salom. Nima gap? Yaxshi. Yur ketdik. Qayerga? Aylanib kelamiz. Yo'q, ishlarim bor. Mayli, boraver. Do'shi yomon ekan a, ular qishloqini. Yo, yomg'ir. Mayli, bir qishloqni aylanib kelamiz o'zimiz. Uylarda nima gap ekan, o'zgarishlar bormi? Hamma narsa bormi? Bor ekan. Do'stlar, sizlar videoga like va kanalga obuna va komment yozib qoldiringlar. Sizlar qancha like va obuna bo'lsanglar, menga podeshka qilgan bo'lasizlar. Ketdik, uyga kiramizda yomg'ir tinishini kutamiz. O, chaqmoq chaqdi. Kelinglar, solchimizda o'tiramiz. Aytgancha, Telegram kanalimga ham obuna bo'linglar. Telegram kanalimga kirish kommentariyada bo'ladi. Kommentariyada tashlab qo'yaman. Sandiqda nima bor ekan? Va xarita. Ha, bu qishlog'imizning xaritasi ekan. Och, qo'yaylik. Bolalar, video qiziq bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi? Shuni ham kommentariyaga yozinglar. Hech yosh ko'rapsizlar, hech yoshsizlar, shuni ham kommentariyada kutib qolaman. Hammanglarning kommentariyalaringga javob berishga harakat qilaman. Ketdik, do'stimni uyga boramiz, qishloqqa do'stimni oldiga. Salom qishloqqa. Alo. Alo, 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 alo. Ha, deyapti. Qalaysan? Yaxshi. Nima gap o'zi? Zo'r, o'zingdachi? Zo'rmanda ham. Ha, ha, bo'pti. Men ketdim. Bola, ketdik biza. Yotamiz joyimizga. Zombi. Qoch. Ochil. Ochil. Qaranglar, merlarda shunchalik pul ko'p pul ekan, lekin aldaydi ular. Qaranglar, mer bo'lsanglar, shuncha pul ekan. Mana. Mana, mana. Bunga sabzavotlar. Uxlaymiz, uxlab turamiz. Tong ham otdi. Do'stlar, kelinglar, daraxt chopib kelamiz. Daraxt chopamiz va biror narsa kelib qolsa o'ldiramiz. Tosh ham olib kelamiz ozroq. Ketdik do'stlar. Video qiziq bo'lmayotgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rayman. Video qiziq bo'lmayotgan bo'lsa, qanaqa serial olay? Bu safar serial olaman. Qanaqa serial olay? Aytinglar. O'zinglar aytinglar. Va kim meni videomga qatnashmoqchi bo'lsa, kommentariyaga Men ham qatnashay deb yozib ketinglar. Yozib ketasizlar. Kim qatnashmoqchi bo'lsa, kommentariyada kutaman. Kommentariyaga yozsanglar, men o'zim javob yozaman. Telegram kanalimga kirib ham yozsanglar bo'ladi. 6 ta daraxt yetadi. Nima qilmoqchiligimni endi ko'rasizlar. Bir tosh olib chiqaylik endi. Tosh, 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 tosh. Pastroqdan olamiz, chunki tepalardan olmaymiz hali. Bizga tosh 5ta kerak. 10 ta kerak bo'ldi. Nima qilmoqchiligimni endi bilasizlar. O'zim ham nima qilishni bilmayman. Nima qilishni o'zim ham bilmayman. Nima qilay bu toshlarni endi? Nima qilay? Kelinglar taxtaga aylantirib olaylik shu toshlarni. Toshlarni taxtayamiz. Adashib ketdim. Taxtaya daraxtlarni aniqlab olaylik. Bo'ldi, 24 ta. 1, 2, 3, 4 ta. Vau. 1, 2, 3, 4 ta. 1, 2, 3, 4 ta. Bu yerdan biza zo'r narsa quramiz. Nimaligini qurib bo'lgandan keyin bilasizlar. Videoni ungacha qurib bo'lgancha videoni to'xtatib turaman.